Davom etamiz. Keyingi milliy sertifikat savollari. 3-savol. Anvar Sherzodga qaraganda 5 kun ko'p ishladi. Demak, Anvar Sherzodga qaraganda 5 kun ko'p ishladi. Jasur esa Sherzodga qaraganda 4 kun kam ishladi. Agar uchalasi ishni 3 kunda tugatgan bo'lsa, Sherzod bir o'zi ishlasa, ishni necha kunda bo'ladi deyapti. Endi qaranglar, mana Anvar, Sherzod va Jasur. Anvar Sherzodga qaraganda 5 kun ko'p ishladi deyapti. Endi Sherzod agar x kun ishlagan bo'lsa, Anvar undan 5 kun ko'proq ishlayapti. Jasur esa Sherzodga qaraganda 4 kun kam ishlayapti. Sherzod x kun ishlagan bo'lsa, Jasur 4 kun kam ishlayapti. Agar misol uchun biz bitta ishni a soatda tugatadigan bo'lsak, o'sha ishni 1 soatda 1 taqsim a qismini bajargan bo'lamiz. Mana misol uchun siz agar 2 kun ishlayotgan bo'lsangiz, 2 kun davomida bitta ishni tugatayotgan bo'lsangiz, demak 1 kun ichida plan bo'yicha shu ishni yarmini qilishingiz kerak. Ikkinchi yarmini ikkinchi kun qilyapsiz. Demak 2 kun ishlayotganingiz uchun bir kun ichida shu ishning 1 taqsim 2 qismini bajaryapsiz. 2 bo'lganligi uchun 1 taqsim 2. Agar shu ishni siz misol uchun 3 kunda tugatishingiz kerak bo'lsa, demak 1 kunda shu ishni 1 taqsim 3 qismini tugatishingiz kerak bo'ladi. Ikkinchi kun yana 1 taqsim 3 qismi, uchinchi kun yana 1 taqsim 3 qismi, shu bilan ish tugaydi. Endi Anvar agar x plus 5 kun ishlayotgan bo'lsa, demak har kuni Anvar o'sha ishni 1 taqsim x plus 5 qismini bajarishi kerak. Sherzod shu ishni 1 taqsim 2 qismini bajarishi kerak. Jasur shu ishning x minus 4 1 taqsim qismini bajarishi kerak. Endi uchalasi birgalikda ishlasa, ishni 3 kunda tugatishi kerak. Shuning uchun uchalasi 1 kunda ishni 1 taqsim 3 qismini tugatishi kerak. Demak, uchalasini 1 kungi ishlarini qo'shib chiqsam, 1 taqsim 3 chiqishi kerak ekan. Bu juda ham sodda savol berilgan. Juda ham sodda savol. Endi qaranglarda, tenglama tuzdim. Tenglamani ishlab o'tirmayman. Ishlasam ham bo'ladi. Hozir masalan olib turib ikkala tomonni 3 ko'paygan x minus 4 karata x plus 5 ga ko'paytirib, qisqartirib, soddalashtirib bir balo qilib ishlasam bo'ladi. Lekin bizdan nimani so'rayapti? Sherzod bir o'zi bu ishni necha kunda bajaradi deyapti. Sherzod bir o'zi shu ishni x kunda bajararmidi? Shu x ning to'g'ri javobi mana bu javoblarda keltirilganmi? Javoblardan foydalanib to'g'ri javobni topib ko'ramiz hozir. Misol uchun 10 ni qo'ysam. Mana bu yerdan davom ettiraman. Keling, shu yerdan davom ettiraman. 10 ni qo'ysam 1 taqsim 15 bo'lar ekan birinchisi. Plus 1 taqsim 10 bo'lar ekan. Plus 10 ni qo'ysam 1 taqsim 6 bo'lar ekan. Endi 15, 10, 6 ga umumiy maxraj 30 bo'ladi. Bunga 2 yetmayapti. Bunga 3 yetmayapti. Bunga 5 yetmayapti. Hammasini qo'shib chiqsam, surat 2, 3, 10 ni beryapti ekan. Maxraj 30 ni beryapti ekan. 1 taqsim 3 ni beryapti ekan. Birinchi urinishda yo'q. 1 taqsim 3 chiqdi. Ya'ni mana bu tomonni ishlaganim, mana bu tomon javobi bilan bir xil chiqdi. Demak, to'g'ri javob A ekanda. Misol uchun 6 ni qo'yib ko'ramiz. Mabodo 6 ham to'g'ri kelsa, unda bu farazimiz xato bo'lib chiqadi. Misol uchun 6 ni qo'ysam 1 taqsim 11 qo'shilgan 1 taqsim 6 B variant tekshiryapman-da hozir. 6 ni qo'ysam 1 taqsim nechi? 2 bo'lar ekan. Endi 11, 6, 2 ga umumiy maxraj 66 bo'lyapti. Bunga 6 beraman. Bunga 11 beraman. Mana unga 33 beraman. Endi suratni o'zini hisoblasam 6 ga 11 17,
17 ga 33 50 bo'lyapti. 50 taqsim 66 bo'lyapti. Qisqartirsam 2 ga 25 taqsim 33 bo'lyapti. Demak 1 taqsim 3 ni bermayapti. Demak bironta boshqa javob 1 taqsim 3 ni bermaydi. Nima demoqchiman? Milliy sertifikatga kirgan vaqtda mana shunaqa usullardan ham foydalanish vaqtni tejashga yordam beradi. Hozir buni ishlasam, misol uchun, mana uni davom ettiraylik. Buni ishlasam, mana uni 5, mana uni mahraji bilan mana u ikkala tomonni ko'paytirayotganimni mana u qisqaradi. Qisqarsa nima qoladi? 3x ko'paygan x minus 4 qoladi. Ikkinchi tomonni mana bu mahraji bilan mana bu men ko'paytirayotgan mahraj x qisqaradi-dayin. 3 ko'paygan x minus 4 karata x plus 5 qolar ekan. Uchinchi kasrni ko'paytirayotganimda xuddi shunday mahraji bu yerdagi mahraj bilan qisqaradi. 3 ko'paygan x ko'paygan x plus 5 qolib ketar ekan. Endi ikkinchi tomonni qarasak, 3 bilan 3 qisqaradi. Mana bu uchalasi qolib ketar ekan. Endi mana bu tenglikni ikkinchi tomonidagi 3 ta ko'paytuvchilarni ochib chiqsam, o'zi kubik tenglamaga keladi. Bu tomonni o'zi kubik tenglamaga keladi. Bu tomon kvadrat. Hammasini bir tomonga o'tkazib ishlasam, kubik tenglama bo'ladi. Kubik tenglamani ishlaguncha mana bu javoblardan foydalanib ketsam bo'lmasmidi? Bo'lardi. Men aynan shu ishni qildim. Ancha vaqtni tejashga yordam berdi. Demak, 4-inchisi, mahsulotning dastlabki narxi 400 so'm edi. Endi avval mahsulot 400 so'm bo'lgan ekan. 400 ming so'm, endi 400 so'm olib ketyapman. Ishlashga qulay bo'lishi uchun mana 3 ta nolni tashlab ketyapman. Keyin nima hisoblab ketsam bo'ladi? Avval mahsulotning narxi 30% ga kamaydi deyapti. Kamaytirildi deyapti. 30% ga kamaytirilgan bo'lsa mahsulotning narxi, demak shu narxning necha foizi? 70% qolgan bo'ladi-da. Demak 280 so'm bo'lib qolgan ekanda mahsulot narxi 30% ga kamaytirilsa. Shundan so'ng hosil bo'lgan narx 10% ga oshirildi. Demak, mana bu hosil bo'lgan narx o'zini 100% deb olsak, endi yangi narxni 100% deb olsak, shu 10% ga oshiryapti. 10% ga ko'payyapti. Demak, 110%, ya'ni 1.1 qism bo'lib qolyapti. Buni hisoblasam 28 karata 11 mi? 10 tasi 280 ni bersa, yana 28 qo'shiladimi? 80308 so'm bo'lib qolyapti endi mahsulotning narxi. Bizdan so'rayapti mahsulotning oxirgi narxini toping deyapti. 308 mingni endi qo'shib qo'yaman mana. C javob. Menga ishlashga qulay bo'lganligi uchun men aynan shunaqa tipdagi masalalarga, yana har bitta misolga bunaqa tashlab ketmanglar. Shunaqa tipdagi masalalarga tashlab ketdim, qulay bo'lishi uchun ishlash. Mana bu masalani ishlashga, misol uchun 1 minutdan kam vaqt ketar ekan.